Moshinani qaranglar. Matizcha baribir o'zgacha mashina. Mana shunday to'xtataman buni. Endi nima deydi? Sizni hech qachon ko'chaga qoldirmaydigan mashina bu Matiz bo'ladi. Sababi juda ham ekonomik mashina. Matiz mashinasi sotuvda 2013-yilda ishlab chiqarilgan o'sha prostoy variantda eng zo'r joyini aytaymi sizlarga. Faqatgina o'ng tomon mashkilotda kraskasi bor ekan, qolgan joyi mutlaqo toza turibdi. Ayni zavodskiy holatda chiroyligina qilib led farlar qo'ygan ekanlar, yaxshi. Shu to'g'risida Matiz hech kim yomon ko'rmasa kerak. Shu mashinani rosti menga yoqadi. Sababi birinchi rasxoti uchun, ikkinchi o'rinda bu juda ham oilaparvar mashina. Taksi qilib kuniz o'tkazasiz. O'zini rasxotini o'zi bemalol ko'taradi. Baloniga kiradigan bo'lsak, yaxshi holatda, yomon emas, juda ham kichkinagina ekan, karmetal diskada. Sababi o'sha bu Matizga, Damas'ga original o'sha legendarniy diska, karmetal diska bo'ladi. Salon hozirga keladigan bo'lsak, yomon emas. Xor bo'liklari bor, endi o'ziga yarashib turibdi. Hali bir kurib yuribdi. Qani to'xtang, yaxshilab ko'raylik uni. Ha? 111.710 kilometr yomon emas. Bu yerda kola turibdi, bu bonusga beriladi. Kim olsa agar aytafonlari bor, yomon emas. Salon holatini ko'rsatib o'tasiz. Marhamat. Yaxshilab e'tibor bilan qaraysizlar. Menimcha yomon emas. Endi yiliga nisbatan yaxshi. Birinchi o'rinda aytganimizda kraskasi yaxshi, keyin probegi ham yaxshi bo'lyapti. Mana nomer ustidagi farachalar ham dajlet qo'yilgan ekan. Bagajga keladigan bo'lsak, akamiz aytishlari bo'yicha propan gaz bilan o'rnatilgan ekan. Qiynalib bo'lsa, mana shu ochib ko'rsataman sizlarga. Aka, propani bormi? Aytib o'tdik, endi ochilish qiyin bo'ldi, mana bor ekan. Va nihoyat topdik. O'sha narsaga muyassar bo'ldik biz. Narxiga keladigan bo'lsak 3700 dollar ekan, yana kirishadigan joyi bor. Nimaga narxi baland deydiganlar uchun birinchi o'rinda aytib o'tganimizda kraskasi yaxshi, 13-yil bo'lishiga qaramasdan faqatgina o'ng tomon krilo bor ekan. Probegiga keladigan bo'lsak, atigi bir kuruk. Yomon emas, yiliga nisbatan telefon raqam pastda bo'ladi. Telefon qilib baraka qilasizlar. Telegram, YouTube'ga obuna bo'lish esdan chiqmasin.